Ozgina og'riqlar bo'ldi. Mashqlarni har doimgidek bajarib bo'ldilar. Bugun birinchi darslari. Endi o'z xohishlari bilan kuraklarini ochish uchun mana turib oldilar. Tekshiramiz. Qaddimizni ko'taramiz. Umuman yopishib ketgan ekanlar. Man kachok bo'laman yaqinda. Chuqur chuqur nafas oling. Aziz opa singillarimiz, albatta sport bilan band bo'lmasanglar, shu holatga kelib qolasizlar. Uzr opa, sport bilan shug'ullanishni davom etamiz. Qara ketdik. Ana endi qo'llarini Do olib keling. Mana, mana, mana o'ynayapti, mana. Bo'ldi, bo'ldi deb yalamoqdilar. Haliyam bo'ldi. Sport sizni o'zgartiradi.